Assalomu alaykum azizlar. Bugun uy sharoitida mana shunaqangi yirtilmaydigan chiroylikkina o'zimiz lavash tayyorlaymiz. Ko'rib turganinglardek xamir qilishni уже hamma biladi, shuning uchun tayyor zuvala qilib qo'ydim. Yayishni boshladik bo'lmasam. Men ikkitalab xamir yaydim, chunki osonroq bo'ladi. Ingrediyentlarini, gramovkalarini opisaniyada qoldiraman. Kimga qanaqa oson nima bo'lsa, o'zini uslubida yayvasa bo'ladi. Menga shu juva bilan osonroq yayish. Nafis qilib, dumaloq qilib yayib olamiz. Zuvalani grammi 120 grammdan to'g'ri kelgan. Agar sal kattaroq qilishni istaganlar 130-140 dan olsanglar katta bo'ladi. Bu kattadan sal kichikroq. Bir kishiga bemalol chiroylikkina shaverma bo'ladi. Xudo xolasa keyingi videolarimda shaverma qanaqa qilib uy sharoitida tayyorlashni ko'rsataman. Ko'rib turganinglardek, men oddiy duxovkani listini plitani ustiga qo'yib, qizdirib olib, shunda pishirib olyapman. Bunga hech narsa surkalmaydi. Oddiygina qizdirilgan list ustiga qo'yib pishirib olamiz. Pishgandan keyin ko'rib turganinglardek ozgina sovuq suvdan chachib, ustini o'rab qo'yamiz. Shunda xamir yumshoq va chiroyli bo'lib chiqadi. Yana bir qator ko'rsatib o'tyapman qanaqa qilib pishirishni.